2 million 800 ming so'm. Bunisi 2 million 400 ming so'm. Chesterni kattalari 3 million 400 ming so'mdan, aka, sizni obunachilaringizga. High-tech kattalari 3 million 500 ming so'mdan Mebel обзор obunachilariga, deyapti. Do'stlar, yumshoq mebelni arzon birinchi qo'l joyini topib olganman. Andijon viloyati, Andijon tumani, Nayman mahallasidan. Ulug'bek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, hammasida ichi terak, prujinalari pampers, мочалка lari 19 emas, 22 ketyapti. Xo'p, do'stlar, bu narxlarni ichida Andijonga доставка qilib beraman, aka, boshqa viloyatlarga iloji boricha arzonroq shopir topib beraman, deyapti. Hamma mebellarimizda stolidan tashqari aytilyapti mebelni o'zi. Aka, shu stol 600 ming so'mlik stol, eng arzoni 350 mingdan boshlab 1 million, 1,5 milliongacha har xil stollar bor. Xohlasa, mebelga stolini ham qo'shib jo'natib yuboraman, deyapti. Do'stlar, bu 2 million 800 ming so'mga Panda degan model ekan. Bu kattasi deganda 4.30 ga 2.30 bo'ladi. Bu yerda ham Trist kattasi bor ekan, 3 million 200 ming so'm, aka, deyapti. 4.30 ga 2.30, hammasida to'rttadan tumbalari, uchtadan tumbalari qo'shib beriladi. Mana bu yerda Xorazmga ketayotgan yuklari ham bor ekan mana. Do'stlar, bunaqa high-techlari ham bor ekan, 2 million 600 ming so'mdan xohlagan rangini tanlab oladi. Mana MDFligi ham 2 million 600 ming, deyapti. Mana do'stlar, ishonmaganlarga bitta korpusini qo'yib qo'yibdi. Yog'och terak, mana qatori ko'p ekanligini ko'rib qo'yinglar. Mashina ustiga prujina qo'yasizlar, aka. Shunaqa, aka. Xullas, do'stlar, batafsil mana xohlasanglar kelib olinglar. Lokatsiya tashlab beradi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilinglar. Ulug'bek aka, Avazbek aka javob berishadi. Xudo xohlasa, mehnatimizga bitta layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz.